Körüş reallıqımızı yorutudu. Ama nemeni körüşne qanda qarşımız belgileydi. Huzurunlarda şair Ahmetcan Osman riyasetçilikideki "Men şundaq qarayman" programması. Her bir cümle öz ma'nosini topgan programma. Assalomu alaykum. Aleyküm selam. Muqaddas Mecit xonim. Qanday Men yaxshimisiz? shundoq men programmasiga xush keldingiz. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli ko'rarman. Men shundoq qarayman programmasiga siz xush keldingiz. Sizni qizg'in qarshi olamiz. Bugun programmamizning bugungi sonida biz Muqaddas Mecitning san'atga qanday qaraydiganligiga qaraymiz. San'at Uyg'urlarning qarshida u naqsha, u muzika, u usul. Şuna Uyg'urlar odatda naqsha aytgan kishiga san'atkor deb ism qo'yadi, at qo'yadi. Naqshini ahanga sağan odamga muzikant deb at qo'yadi. Shu ahanga usul o'ynagan odamni usulchi deb at qo'yadi. Uyg'urlarninki san'atga bo'lgan qarashi taxminan mushu shaklda bo'lib kelyapti endi. Bo'lib kelyapti desam qadimgi zamondan emas, lekin mushu yaqinqi zamondan buyon bo'libmi bizningki mushu mustamlika tariximizdan buyon. Siz bir san'atkor, bugungi zamonimizda Uyg'urlarning san'atiga ve Uyg'urlarning san'at qarishiga vakillik qiluvchi bir inson. Mushu sifatingiz bilan sizning qarshingizda Uyg'urlarningki men biraz burun eskartib o'tgan san'atga bo'lgan qarishi, ya'ni san'at şumu sizce? Rahmat, aldı bilan meni bu programmangizga taklif qilganingizga, men bilan bu to'g'riliq suhbatlashishni xalqingizga rahmat aytaman. Endi bu bakilqi murakkab bir savollar, buni aldırmay başdan tushuncha berib, yak paranglashib, yeyishib kelsak bo'ldi. Haqiqatan siz deb o'tgandek, hamda bizda san'atga bo'lgan tushunchada, hamda mening o'zimilqi qanday deymiz, ko'nglim og'irgan yerim hamda Uyg'ur jamoatidan san'atga bo'lgan qarshimiz yomon, san'atni biraz tuvan ko'rish qarshi bizda sal kuchliroq. Ham san'atkorlarga bo'lgan ularni tushiribroq qaraydigan yoki ularning kimda jamiyatdagi o'rnini sal tuvarak tarafdan qo'ydigan ashundaq tarbiya meni burundan aytib yaram qilgan hamda kayfiyatlar hisoblandi hamda. Chunki balkim hamda bizda san'at degan nima o'zadi yoki san'atkor degan qanday odamlar deganga nisbatan bir cho'nqo'roq fikr yurgizish yoki o'ylanish yoki odamlarga nisbatan bir aniqlama berish balkim buni tatbik an'anamizga bak sinib ketgan yoki qanday deymiz cho'nqo'roq o'rni egallaganligi bo'lganlik uchun balkim kishilarning tushunchasidami balkim sal o'xshashmasliklar yoki bo'lmasa ular bo'lgan qarashda har xil o'xshamaydigan nimalar bo'lishi mumkin deb qaradim. Endi san'atkor degan mening bilganimdan, o'zimning yashab ko'rganimda bu san'atkor bo'lish yoki ijodkor bo'lish degan bir mushkul bir ishga endi. Chunki masalan
usulchi bo'lsin, muzikant bo'lsin yoki qandaqli kasbni shug'ullanishidan qat'iy nazar san'atning qandaq turini bu odamlar umr bo'yi jafo tortishga to'g'ri keldi. Umr bo'yi mashq qilishga to'g'ri keldi. Umr bo'yi ashunga tirishib qolmasa, u faqat ilqi ma'nidan ma'ni kopiyalab qo'yg'ichi yoki bo'lmasa yoki bo'lmasa bir narsani to'g'rig'ichi bo'ldi. Haqiqiy san'atkor saviyasiga o'tish u haqiqatan noyatijiq amgak ketadigan bir ishkamdi. Mening o'zimni his qilganimda qandaqli bo'lmasin san'atkor degan yo'qni baqildigan bir odam deb qarayman menchu. Yo'qni baqildigan. Endi yo'q deganim endi butunlay mavjud bo'lib baxmagan yip-yangi undaq narsa yo'q-ku endi hech kim undaq narsani qila olmaydi meningcha. Unga ishonmayman. Hech kim men yip-yangi bir narsa ijod qilyaptim degan gap u bir ahmoqlik deb qarayman-chu. Ammo shu endi bir xil bir ideyaninki ilqi ifodalanish uchun ashada texi ifodalani bunda ko'rsatdim degan shakli yo'qda endi ashuni ko'rsatalaydigan odamning o'zi san'atkor bo'ldi meningcha. U balkim mazmun yoki ideya bir tema bo'lishi mumkin. Uni san'at shaklida ko'rsatish u san'atkorning xizmati deb qarayman. Mening o'ylaydiganim, mening bilganim, mening tushunganim yoki mening o'zimning yashab kelayotganim shundaqroq mazmundagi san'atkor. Bu siz so'zingizda san'atga bo'lgan qarshingizda hozir bak meningcha endi bak muhim bir nuqtani eskartdingiz. Siz san'atni umuman qilib aytgan vaqtida yo'qni bor qilishga o'xshaydigan bir ish, bir ijodkorlik deb tasvirladingiz. Menmi bir shoir sifatim bilan menmi shunday qarayman. Hatto she'riyatnimi shundoq deb o'ylayman. Lekin bu yerda endi mushulqi borni yo'q qilishdiki, shu borlik bilan yo'qlikni bizningki Uyg'urlar odatda pek yaxshi farqlantirib ketolmaydi bu ikki so'zni. Lekin san'atkorlarimiz, bizningki qadimki Uyg'ur san'atkorlarimiz, mayli u muzikant bo'lsin, usulchi bo'lsin, naqshchi bo'lsin, yozuvchi, shoir bo'lsin, hatto hayotning boshqa sohalaridagi san'atkorlarimiz bo'lsin, ular nihoyat yaxshi tushunadi. Bizning qadimki Uyg'urlarimiz bak yaxshi tushunadi. Lekin bu tushunish borgan sari bizningki madaniyat tariximizda, bo'libmi san'at tariximizda bir xil g'uvolishga boshladi. Mushu g'uvolishish tufaylidan bugungi hozirgi zamon Uyg'urlari mushu yo'qlik bilan borlikni farqlantirolmaydigan bo'lib qoldi. Masalan san'atda masalan rasmni olaylik. Resim. U bir san'at. Ressam bir san'atkor. Masalan resimning falsafasida resim nurg'ulg'an ranglar bo'lishidan qat'iy nazar, har turli ranglar va u ranglarning o'zaro har xil shakldagi kirishishlari, birlashishlari, quchoqlashishlari, nima deb atsak ataylik, u eng oxirida nur bilan soyiningki munosabatlari. Ya'ni nur bilan soyidin kelib chiqadi. Endi mushu nur bilan soya degan vaqtimizda nur biz ko'ralaydigan bor narsa endi nur. Shunga buni barliq deyaleymiz. Ondan keyin bu soya biz ko'ranmaydigan, tutanmaydigan, uning birligi teni bo'lmagan yo'q narsa. Shunda o'ganda resimning o'zimi mana mushu bor bilan yo'qni, mushu nur bilan soyini asos qilib turib, mushningdan barliq ranglarni rassom ijod qildi va shundaqli barliq ranglarning munosabatlarini ijod qildi. Bir resimden ötüp biz mesela muzikaga kelsak, muzikami bir san'at, muzikantmi, kompozitormi mesela bir san'atkor. Endi
Onunğa nisbeten bu bar bilen yo'q qandaq bo'ladi mesela. Shu barliq bilan yo'qliq. Bu qandaq qilib shu yo'qni bar qiladi. Yo'qlikni barliqqa keltiradi. Desak, muzika bir ahang sifatida, bir melodiya sifatida endi u jimjitlikning, sukunatning ovozi bo'ladi-da. Shuning bilan muzikant bu yerda sukunatga ovoz ato qiladi. Sukunatning ovozlarini bir xil melodiyaga ekirdi endi. Va mushu ohangdagi mushu melodiya bu muzikant uchun shu jimjitlikning, timtaslikning, sukutning melodiyasi. Bu qandaqdir boshqa bir barliqning nimasi emas. Endi mushuna degan vaqtimizda hatto muzikantmi, rassommi ma'lum bir narsani tasvirlamaydi, ifodalamaydi. Faqat u shu yo'qlikdan, masalan, shu soya degan yo'qlikdan, shu jimjitlik degan yo'qlikdan, sukut degan yo'qlikdan shuningki ovozlarini, ranglarini va ularning munosabatlarini ijod qiladi degan gap. Endi bu muzikantdan o'tib biz masalan usulga kelaylik. Masalan siz bir usulchi, siz bizdan yaxshi bilasiz buni. Usulda masalan nima barliq, nima yo'qlik. Masalan usulda badan, tan bu barliq. Biz ko'rib turamiz buning harakatlarini ko'rib turamiz. Bu barliq. Lekin bu mu sanat sifatida yana yo'qlikni ifodalaydi. Yo'qlikning harakatini mushu barning harakatlari bilan ifodalaydigan gap. Yoki ijod qiladigan gap-da. Shunda bo'lganda bu tan barliq sifatida shu tanning ichidagi biz ko'rolmaydigan, shu tan tava bo'lgan, biz ko'rolmaydigan bir narsa, uni masalan Uyg'urlar ruh deb atagan endi. Dünya xalqlari ruh deb ataydi, ruhni tushunadi hammasi. Demak, usulmi mushu tan degan mushu barliqninki, shu yo'q degan mushu barliqni ifodalashi endi. Shunga usulmi qandaqdir bir xil bir narsani, bir hodisani ifodalamaydi. U faqat shu yo'qlik, ruhdan iborat mushu yo'qlikni ifodalaydi. Shunda bo'lgan vaqtida endi mushu barliq bilan yo'qlikning munosabati sanatda. Buni Uyg'urlar sizningcha mushu zamonimizda mushuni ko'ra oladimi sanatdan? Men sizning gaplaringizni anglaytib ham yo'qlik bilan barliqning munosabatlari to'g'riliq parang tarafga shu yo'lga qarab menyapmiz. Hozir bir narsani aniq qilib olsak bo'lgan shay deb o'ylab qoldim. Chunki birisi san'atkor degan kimni da'vatimiz aniqlimichu? Masalan, qanday odam san'atkor bo'ldi? Bizning hozir so'zlashayotgan temamizda. Balki har qanday odam azroq nima qilqi bir narsaga, san'atning bir turiga ishtiyoqi bor bir odam azroq bir narsa qilib, bir naqshi yezib yoki bir atal muzika asbobini chelib, men o'zim san'atkor deb o'zini atishim mumkin. Endi u bir endi har kimning o'zining so'zlash ixtiyorligi, erkinligi deymiz-ku. Ammo bizning miyat so'zlashayotganimiz meningcha o'sha bir farq bor ekanki, u san'atning ichidagi masalan ijodkorlar bilan ijro qiluvchilarning ikkisining farqini deyishyapti hozircha. Chunki yaxshi aniqlab berdingiz. Chunki masalan ijodkor bo'lgan chaqda bu ijodkor hamda bu shu biz hozir deyishayotgandek masalan yo'qlik bilan bog'liqning munosabati yoki bo'lmasa bir narsani maydonga keltirish yoki bo'lmasa u shu o'zi shug'ullanayotgan turda ashuningda bir narsani ifodalashni asos qiladigan yoki bo'lmasa ash orqali hayotini ashunga beg'ishli odamlar bo'lishi mumkin-da. Hamda masalan ijrochilar bo'lsa icraçılar ait nurgun bo'ldamdi-chu, hamda faqat Uyg'urlarla emas, butun dunyoning har qanday bir yerida hamda san'at degan bir xil umumlashgan bir xil bir hodisaga aylanib ketgan qandaq deymiz kishilar iste'mol
немесе aylanib ketgan bir narsa hozirgi zamonda hamda bir iste'mol buyumlarga o'xshash bir narsaga aylanib qoldi hisobda. Hamda bu bularninki asosliq roli yoki functionality'si masalan inglizchada desa bu odamlar hamda asosan degidek shu iste'mol nimasiga aylanib ketgan iste'molchilik aylanib ketgan san'atninki keng ommaninki ashlarninki iste'mol nimasiga qamdaydigan shunday bir roli bor bu odamlarningda. Chunki bular masalan bo'libmi Yevropa muzikalarini epsak masalan klassik muzikalarninki nurg'un ijrochilari bular degan turma-tur tarbiyalanib turdi. Butun shu har bir masalan Fransiyani men aysam aniqroq bilmayman. Fransiyaning masalan Parijda bo'lsangiz Parijning 20 rayoni bor. 20 rayonida 20 müzik mektubu bor. Ondan sırt yana Parijning o'zining bir mektub danlıq bir müzik mektubi. Andan keyin ondan sırt Parijning atrofidagi rayonlarni qo'shgan yana bir müzik mektubi. 22 maktab bo'ldimi? Yana ondan sırt yana shaxsiy maktablar bor muzikada odam tarbiyalaydigan. Shu qancha turkum qancha yuz qancha minglab odamlarni har yili tarbiyalaydi bular. Bu kishilar qanaqa bo'ldi desangiz, har xil shu chalg'u asoblarining har xil sohalari tarbiyalanib chiqdi. Bular hamda bir mashin nimaga o'xshash, qanday deymiz, zavodga o'xshash. Bular ashlarni hamda burun yozilib bo'lgan asarlarni, masalan, Beethoven degan yoki Bach deydi, Mozart deganlarning asarlarini bular ilqashni qilib bozorga soldi-da. Chunki buni ko'rarmanlar, buni iste'mol qildi. Boshindaq men kelyotdi-da. Ammo hamda ijodkorlar bo'lsa, masalan, shu klassik muzikalar nimasida hozir ijod qilgan odamlar to'xtab qoldi. Chunki undaq ijod davridan o'tib, boshqa muzika nimalarga o'tib ketdi. Ijodkor bo'lmoq yoki kompozitor bo'lmoqning o'zi boshqa bir xil boshqa bir narsaga aylanib qoldi. Da hisobda u ijrochilar bilan ijodkorlarning farqi nihoyatda cho'ng endi. Ijodkorlar bularninki qildigan ishi shu yo'qlik biz deyishayotgan yo'qlik bilan bog'liq bilan haplashadigan yoki bo'lmasa ashyodan bir narsa izlab topadigan yoki bo'lmasa masalan qanday deymiz insoniyatni oldiga so'rab mangdigan odamlarda bularchu. Chunki masalan insonlarning siz dedingiz ruhni ifodalaydigan dedingiz. Balkim ruhni ifodalaydigandir bu ijodchilar. Yoki bo'lmasa insonlarningki eng qorong'u yerlarini insonlar o'ylashni xohlamagan yerlarni o'ylashadigan kishilar bo'lishi mumkin. Bular ashni boshqa turadigan. Uni boshqa turib, ashni his qilib, ashni nim qilib, uni bir san'at asar sifatida boshqalarga sovg'a qilgan. Savolingizni chatnab ketib qoldim, lekin meningcha shu endi ijodkor bilan ijro qiluvchini ayirish kerak. Buni bilishimiz kerak. Hamda Uyg'ur bo'lish sifatimiz bilan buni bilishimiz kerak. Ijod qilgan odam qanday bo'ldi, ijrochi qanday bo'ldi, bularningki farqi nima, bularning qilgan ishi qanday, buni bilishimiz kerak. Anki bundan o'tib turib, hamda ijodkor, hamda ijod qildim deb ijodkorning hammasining ijodiy asarlari nihoyatda mazmunli yoki yuqori saviyaga bo'lib ketishini notayin. Uning ichidami yana nurg'un ba'zi odamlar bor. Bütün hayatını ijodiyatga bag'ishlagan, bütün hayoti bo'yicha izlangan, bütün hayoti bo'yicha tirishilgan, bütün hayoti bo'yicha menimcha men hamda o'zim tabiiy fanda o'qimadim, lekin ijtimoiy fanda o'qidim. Lekin shu masalan matematikchi, buchi degandek tabiiy fanda o'qigan yoki bo'lmasa ijtimoiy fanda o'qigan, tadqiqotchi, akademiklarga o'xshash boshqa turdi menimcha. Shu haqiqiy ijod qilgan odamchi. O'tirib ishlaydi. Bular nihoyat qattiq ishlamasa ijodiy asar chiqmaydi. Mening shu farqni mishada nim qilmoqchi azroq deyishim kerak. Yaxshi farqlantirdingiz. Mushu farqqa asosan biz degan vaqtimizda masalan bugungi Uyg'urlarningki san'atkorga bo'lgan san'atni ikkiga bo'lyapmiz-ku hozir endi ijro qiluvchi va ijod qiluvchi deb. Shunda bo'lganda shu san'at ijod ijro qiluvchilar nilam ko'ryapti demak bu yerda ijro qiluvchilar. Lekin ijod qiluvchilarni mushu ijro qiluvchilar ijro qilayotgan san'atni ijod qiluvchini ko'rolmayotdi. To'g'ri. Degan shundaq bir yakunga xulosaga kelish mumkinmi? Kelish mumkin. Hamda qanday deymiz, men o'zim ham deyilgandek bak
bütün bir millet yoki bir xalq sifatida yamatirab bo'lib ketdik deb undaq yakun chiqarishni ancha xohlab ketmayman, chunki meningcha undaq bakiliqi oq yo qora deb turilish manga nisbatan bakiliqi men to'g'ri deb qaramayman undaq bo'lishini. Hamda azroq o'tirdi masalan kulrang yerlarimizmi bormi, ularnimi o'ylash, bu yerni his qilishimiz kerak. Meningcha ijodkorlarni ijodiyatning nima ekanligini tushunishni xohlaydigan odamlarimizmi bor, ammo ko'p sonda hamda bizda san'atni birazilqi bir qutining ichiga solib qo'yish ahvoli biroz ig'irroqmiki deb amdashda his qilmayman, chunki boyam degandek naqshchi yoki usulchi bizning bizning madaniyatimizni naqsh usulimiz bor deydigan biz ijodkorlarimiz bor ya bunda odamlarimiz bor, bunda dunyo tanilgan san'atkorlarimiz bor deb deyamaymiz, chunki unda odamlarimiz yo'q hamchu. Nima yo'q? Nimishqa yo'q deganda meningcha bunga hamda bir necha birisi hamda biz siyosiy jihatdan qattiq besim uchragan odamlar bizga cheklimlarni nurg'un bo'lgan hamda meningcha agar o'zimizning vatani bo'lgan bo'lsa bundaq bo'lmaydi-da. Chunki bizning tarixiy jihatdan biz abayim deyishib o'tgandek deb o'tib ketgandek bizda hamda haqiqatan qanaqa deymiz boshqalarning qilishmag'idek san'at yıldızlarımız bor. Undaq an'analarimiz bor. Undaq noiti san'atga ham she'riyatga degandek noiti mengisini noiti cho'kirib, ashuna ichini noiti inchiklab turib, tadqiq qilib turib ijod qilgan odamlarimiz bo'lganda tarixda. Ammo bizga keyingi vaqtlarda undaq qilish fursatlarimiz haqiqatan salilqi nimamiz qisilib qoldi endi. Ashtaq fursatlarimiz ashtaq doiralarimizni tariyib ketdi, ham undaq fursatlarimiz aziyib qoldi. Ham yana birisi masalan dunyo bilan bo'lgan aloqamiz sal cheklanib qoldi. Chunki bu ijodiyat degan qanaqa bo'ldi ekan desangiz, mening o'zimning his qilganim, o'zimning bilginim bo'yicha davomli boshqalar bilan bundaq so'qishtirib tursangiz, anandan keyin uningda bir xil nima ushqunlar paydo bo'ldi ekanda, uning surkilishlar paydo bo'ldi ekan. Anandan keyin uning sizning qilgan ijodiyatingizga bo'lgan yoki o'zingizning nima ish qilayotganingizga yoki bo'lmasa qilmoqchi bo'lgan ijodiyatingizga yoki bo'lmasa shu ichingizga yo'qlikni o'zingiz his qilib mendagi yo'qlik mavki aslida mundaq yo'qlik bor ekan menda, mundaq yo'qliklar dunyoda bor ekan yoki bo'lmasa mundaq yo'qliklarni men isbotlasam bo'ldi ekan deb shu narsani tushunalish uchunmi shu yo'qlikning chegarasining qanchalik ekanligini bilishingiz uchunmi dunyo bilan munosabatingiz bo'lishi kerak yoki bo'lmasa shu degan abay degandek shu dunyo bilan undaq erishib yoki shular bilan surkishib turishingiz kerak. Bizga undaq fursatlar asosan kamayib ketibdi ekan keyingi vaqtlar kelganda. Biz bu narsani men shaxsan o'zim Urumchi san'at maktabida 8 yil o'qigan, 4 yil usulda, 4 yil muzika o'qidim. Endi hisobda men o'qigan maktab bizning vatandagi, masalan, san'atning eng yuqori saviyasidagi maktablarning birisi hisoblanadi. Ammo shu yerdan chiqqandan keyin, anandan keyin Fransiyaga kelgandan keyin o'zimningki amaliyotda hech nima bilmaydiganligimni, hech narsani o'rganmaganligimni, menda o'rganishga tegishli nurg'un narsalarning amaliyotda mendagi yo'qlikning doirasining noitimi yo'g'on ekanligini, noiti cheksiz ekanligini anandan keyin his qildim-da. Anandan keyin to'xtabdi deb. Ashnasini tushunish, bilish, yo'qlikningki qanchalik cheksiz ekanligini ko'ralching nataynam deylik, chunki cheksizda. Lekin his qilishning o'zigami fursat ketadi ekan. Endi biz chiqqandan keyin deb mundaq narsalar borga qarsak, bu men qanday his qildim desangiz, qarsam bir qal'aning ichida ba'zi odamlar bir ishlarni bo'yitibdi-da, dunyoning ichidagi hamda yuqori sahnadagi yoki bo'lmasa dunyoviy sahnlarda bir ishlar bo'yitibdi. Uni biz qal'aning sirtidan turib qarab bilalaymiz ashning ichida bir chiroqlar bor, haqlar borligini. Ammo ashning ishigining nadaligini topmoq bektasga. Onunğa bardigan yo'lninki qayerda ekanligini bilishim bektasga. Bizning oldimizda u yo'llarni mengib, ichib, yoki eshiklarni yedi bo'ldi deb bunday yo'l belgilarini sızib qo'ygan bizning burunqilar yo'q ekan. Endi-chu, chunki shu ashtaq yo'llarni izlab topadiganmi xili vaqtimiz ketib qoldi-chu. Xili uzun vaqt ketdi men ashtaq
Mundaq masalan filmchilikqa kelgan vaqtida mundaq filmlarni ishlab, mundaq festivallar ko'rsatilgan, mundaq televiziya standlar, mundaq qo'yilgan bo'lgan, undaq yerlarda mundaq filmlarni ishlaydi bo'lgan. degan narsani bildim, ko'rdim-yu, qandoq qilganda ashaga berishning imkoniyatini yaratishni bilib tushunib, mundaq maqs mundaq bo'ldi degan yerga bilgicha bekchiq vaqt o'tib ketdi. Endi bizdan keyingilarga balki asorat bo'lishi mumkin, chunki biz bir haqiqatan menib ish bo'lmasa bir ikkita mana chig'ir yo'ldan bo'lsinmi ich baxtdiq boralığınımızca. Ammo ash narsalarni bilishning o'zigami vaqt ketadi ekanda. Shuning uchun endi bizda shundoq odamlar bo'lmaganlik uchun yoki ashtaqni odamlar texnik ko'rilib, masalan dunyoda o'rin egallab, ma bizningki o'rnimiz, ma bizning ovozimiz, ma bizning asrimiz, ma mening o'ylig'im, ma biz bir xalq sifatida mundaq narsani deyalaymiz, ma bizningki gapimiz deganni dunyo sahnasiga chiqarib mundaq ko'z tutib qilgan odamlarimiz yo'q bo'lg'ashqa, balkim bizda umumiy xalqningki san'atga bo'lgan qarshimi, siz bayam degandek, balkim bu degan naqsh etib qo'ysam, noiti bir xilqim bo'lsimi bo'lmasimi bo'ldigan bir element deb qaraydigan mundaq ko'z qarashlar birozilqi o'rnab ketgan bo'lishi mumkin. Sizniki so'zlaringizdan hozir shu bayonlaringizdan, shu tushuntirishlaringizdan, shu tasvirlaringizdan men mundaq bir uch narsaga yig'inchoqladim. Birinchidan bu yerda bir ijro qiluvchilar bor ekan. Bir ijodiy bir asarni. Mayli u muzika olsun, usul olsun, naqsh olsun, men bo'lishidan qat'iy nazar. Ondan keyin shu asar bo'ldi ekan. Shu asar bo'ldi ekan. Shu ijro qiluvchilar ijro qiladigan shu asar bo'ldi ekan. Ondan keyin mushu asarni ijro qiluvchilar tanlaydi ekan. Chunki shuni ijro qilaman deydi ekan. Kesken emas ijro qilmaydi ekan ular. Masalan, deylik, siz misol berdingiz Parijda, Fransiyaning Parijning o'zidami 20 dak mahalli nima rayonlarda 20 dak muzika institutlari yoki markazlari bor deb. Masalan, shu ijro qiluvchi shaklda rasmiy yetilib chiqqandan keyin ijro qilsa, u cho'qim Fransiyaningki bir muzikantninkini ijro qilib cheklanmaydi. Ular balki Beethoven'ninki simfoniyasini ijro qilishi mumkin. Shundaymi? Masalan, ular fransiyalik, Beethoven germaniyalik. Endi mushunaq ahvol ostida demak bu ijro qiluvchilarga sizningki ularningki milliy asri din bakarak shu asarningki ijodkorligi muhim bo'ldi ekanda bularga. Unda bo'lmasa, herkes bundaq boshqa bir millatningki asarini ijro qilmaydi. Endi shunda bo'lgan vaqtida 3-nuqtaga kelsak, siz degan, masalan, siz ish topolmadim, bu bak tas ishgan dedingiz, lekin uningdan burun siz o'zingiz mush ishni bizga atab berdingiz. Masalan, u bo'lsa-mu yo'qlik deb masalan. Demek siz bu ishni burun bilmisingizmi, hozir sizni biludi deb o'ylayman. Mush so'zingizning o'zini bildi deb o'ylayman. Demak, unda bo'lsa, mushu ijro qiluvchilar ijro qilgan asar bu cho'qim yo'qlikning barliqqa keltirilgan bir narsa bo'lishi kerak-da endi. Demak, mushu o'lcham deb qarasak, demak, undaqda ijro qiluvchilar shu asarni ijod qiluvchiga o'xshash bo'lmasa-mu, lekin ijod qiluvchi ijod qilgan narsa bilan shu san'at o'rinlayotgan narsa shu bir narsa. Mush ijodchi bilan o'rinlovchi bir narsada birlikka keladi ekan. U bo'lsa-mu biz izlaydigan, biz davomli izlayotgan shu ashquch, shu ishik, u yo'qlikning ishki,
yo'qlikning ishki deganda masalan shoirlar bak yaxshi tushunadi bu so'zni. Yo'qlikning ishki. Chunki biz til bilan shug'ullanamiz, shoirlar shunga yo'qlik, borlik deganni bakarak ishlatamiz endi shoirlar. Masalan, u muzikantlar uchun qorong'u, nima, muzikantlar uchun jimjitlik, sukut. U usulchilar uchun ruh, badan tanning ruhi. U rassomlar uchun qorong'ulik. Demak, shu qorong'ulik, yo'qlik, jimjitlik, ruh. Shu to'rtsi o'xshash bir narsaning to'rt atilishi bo'ldi ekan. Demak, qorong'ulikmi ruhkan, yo'qlikmi ruhkan, jimjitlikmi ruhkan. Unda bo'lsa san'atkor, to'xtab turing gapingizni bo'lib yetib qolay. Unda bo'lsa san'atkor shu narsalarni yo'ritib bergichga. Albatta, albatta. Qorong'ulikni yo'ritquchi, yo'qlikni barqig'uchi siz degandek, jimjitlikni tovushlig'uchi, jimjitlikning ovozini chiqaruvchi. Endi mushla qarg'a vaqtimizda bizning bugungi Uyg'urlarimiz hech bo'lmasa o'zininki milliy san'atiga qarasimi, demak o'zining milliy san'atidagi o'zlarining qadimgi davrlardagi, ya'ni Uyg'urlarningki oltin davrlari deb atayman men u davrlarni, o'zining shu oltin davrlaridagi ijodchilarining, san'atkorlarining shu qorong'ulikni, jimjitlikni, yo'qlikni, Uyg'urning shu milliy ruhini ifodalayapsimi, demak ular uni tuymaydi, his qilmaydi degan gap chiqadi bu yerda. Chunki u san'atningki bu tarafini bilmagandikin, shuning bilan shu ijod qilinishiga qarab qoladi degan gapda, ya ijod qiluvchilarga qarab qoladi, ijodkorni tonimaydi. Yoki bo'lmasa shu ijod qiluvchi ijod qilayotgan o'rindayotgan shu asarning nimaligini bilmaydi, tushunmaydi degan gap. Masalan, bizning usullarimizda, men usulni olay chunki siz bir no'chiq usulchi. Chunki men sizning usulingizdan ko'raman buni. Bizning usulimizda biz faqat bizningki milliy ohangimizningki ritmiga tenimizni sap qo'yamiz. Shu ritmiga da sap qo'yamiz. Bu yerda nimani ko'ramiz degan vaqtida faqat bizning tenimiz shu ritm bilan moslashadi, lekin biz bu yerda ruhni ko'rolmaymiz. Shu Uyg'ur tilining, shu ruhini, shu qorong'uligini, shu jimjitligini, shu yo'qligini biz faqat ko'rolmaymiz. Shunga biz tenimizni shu ritmga tashlab qo'yibla, ruhimizni yo'qotamiz, qorong'uligimizni yo'qotamiz, jimjitligimizni yo'qotamiz, yo'qligimizni yo'qotamiz. Meningcha Uyg'ur san'atining, hozirgi zamon Uyg'ur san'atining, yoki yaqingi zamon Uyg'ur san'atining, yoki siz degandek ishg'oliyatdan keyingi, vatanimizning ishg'oliyatidan keyingi, masalan 1759-yildan boshlab ha bugungi kungacha shu san'atimizningki, milliy san'atimizning o'zining ruhini yo'qotib qo'yganligini mushadan ko'ngil bo'lamdi sizcha? Usul to'g'riliq gap bo'ldi hamda bo'yotdi. Bizdagi asosli masala nima desangiz, masalan, hozir Uyg'ur usuli desa, ko'z oldingizga nima keldi? Qip-qizil ko'ylaklarni kiyib olib, sahnaga chiqib cho'glayotgan qizlar yoki bo'lmasa, u yoq bu yoq sakrayotgan o'g'illar keldi, shunaqmi? Uning ustiga yana birisi, masalan, qanaq desangiz, shunday qilib plastiklik, qanday deymiz, shunday qilib sun'iy ko'ylaklarni kiyib olgan, palpul kiyimlarni kiyib olgan. Endi buni hozir diasporada munoiti Uyg'urning madaniyati ashtaq ko'ylaklarni kiygizib bolalarni chiqib sahnada usul o'ynatqizdi. Men bunga beram bo'lma, chunki u bizning u sahniki ashundan bir o'qishmaslik bor-ku. Masalan, sahna usuli Uyg'ur usulimi? Sahna kiyimimiz Uyg'urning milliy kiyimimi? Bu narsani texchi his qilib, texchi hatto
Xitoyning ishg'ol bo'lmagan sirtqi jahonda yashayotib turibmi, ashnimi hozirgacha ayriyamaydigan ishlarni Uyg'urcha bizda. Qandaq desangiz, hamda Uyg'urlarningki sahnadagi ko'rsatayotgan usullar bilan, masalan, berib siz yezlarda yoki bo'lmasa, masalan, jamiyatdagi odamlarning usul o'ynashdiki, biz badan to'g'riliq gap qildik. Ularning badan shakllari, badan ifodalari yoki chiroy ifodalari yoki bo'lmasa, usuldan hatto usuldan nima deyotdi, shu ifodalarmi o'xshamaydi. Hatto usuldan huzurlanish usullarimi o'xshamaydi ashadichu. Chunki sahnadagi masalan biz hozir bekilqi qattiq usulchi, mundaq chiroyliq deb qilganlarning qarasangiz, asosan degida qizlar hijib turdi. Kulib turdi. Ammo bu kulish nimishqa kulib usul o'ynash degan nerdan kelgan desangiz, bu faqat deb kelsam to'g'ri bo'lmaydi, ammo bu bizniki usul o'qigan vaqtimizdagi muhim o'rganishga tegishlik hunarlarimizning birisi. Ma'lumlar davomli qandaqli usulni o'ynashimizdan qat'iy nazar kulib o'ynang deb turadi-da. Men bir şey tushunmaydim deb Uyg'urcha usulni cho'qim kulib o'ylash kerak deb o'ylaydim. Keyin o'ylab baxsam, bu faqat Xitoy hukumatining propagandasichu. Amaliyotda Uyg'urlar xushal-xo'ram degan ifodalaydi. Hijib o'ynashchi usulni. Bu uning ustiga qizlarningki obrazi, ayollarning obrazi, ashning orqali qilqindak bir xil, nima, Shinjonglik qizlar chiroyli, undaqchi deydigan, ashtaq propaganda, ashtaq bir qilqindak, ashtaq bir narsaning ichiga, qilibning ichiga bizni ashnaga majburiy kirgizyapti. Bizning san'atda ko'rdigan, sahnada ko'rdigan usullarimizning hammasi shundaq, televizorda ko'rdigan usullarimizning hammasi shundaq. Hozir undan sirt diasporada o'ynalgan usullarimizning hammasi qip-qizil ko'ylaklarni kiyib hijib usul o'ynashda. Bu amaliyotda siz berib, masalan, do'lal mashrablarga qatnashsangiz yoki qumuldagi mashrablarga qatnashsangiz yoki boshqa yerdagi bir yerlik usullarga berib qilsangiz, undaq hijib o'ynaydigan odam yo'q. Undaq sizning ko'zingizga tikilib qarab, bo'ynini hijib usul o'ynamaydi. U faqat u bizga qanday ashundaq sahna usulimizga singdirilgan bir elementchu. U nihoyatda bir nozik bir narsa, ammo u ash orqali bizni nim qotadi, assimilyatsiya qotadi, ash orqali bizni kontrol qotadi, ash orqali bizni ashu san degan san'at usulchi, naqshchi millat degan yerga ashundaq olib boradi bizni. Amaliyotda siz berib, masalan, do'lan usullarini masalan, mashrablarni o'ynasangiz, yoki bo'lmasa men qumulninki lopchuq degan nimalar qarataq degan shu yezlarga berib nimalarni mashrablarni ko'rgan, qeyri mo'maylarninki o'ynagan usullarni ko'rgan, hech kim undaq hijib o'ynamaydi. Andan keyin yana bir narsa, bizning sahna usullarimiz qandaq desangiz, bunda badallarni kerib, qo'llarni mundaq qilib, u yoqqa bir qo'lash tashlab, bu yoqqa bir ashtaq noyat yo'g'on bo'ldi bu harakatlar. Ashtaq o'rganimiz maktabda, ashtaq o'rgatgan bizga. Bular qandaq desangiz, bu asosan bu usullar abay deyishlik emasmi? Bular animo shu sahnaga chiqib, sahnaning ostida o'tirib, pasib holda ko'rayotgan ko'rarmanlarga ko'rsatadigan bir produktchu bular. Shuning uchun tarbiyalangan odamlar. Ammo siz haqiqiy berib, haqiqiy yerlik maktab mashrablar qatnashsangiz, odamlar o'zlari huzurlanish, o'zlarining ruhiyatini huzur aldirish yoki bo'lmasa, o'ziga bir ruhiy, ma'naviy ozuq bo'lish uchun usul o'ynaydi. U chiqib sahnada boshqalarga men naqshchi yoki usulchi yoki bo'lmasa men bir xil xushal-xo'ram bir sidab modaq uni ko'rsatishga yoki uni qanday mahsulot sifatida boshqalarga iste'mol qilish uchun emas. Shuningga bizda ham usulninki masalan usul zodi bizning Uyg'ur usuli degan qaysi desangiz, nurg'un kishilarda shunday bir qanday deymiz, bir o'qishmaslik, pek cho'ng bir o'qishmaslik bor. Bo'lib usul kelgan vaqtida. Men nima qarab qoldim, kechiring. Bo'ldi. Savol so'rabdi ekan. Siz savol o'qib javob bersangiz, berib o'tib ketsangiz. Program bek yaxshi yerga keldi. Bir savol, nima uchun adabiyot san'at kommunistik ideyadagi davlatlarda bekrak taraqqiy qildirildimi? Nima uchun bekrak taraqqiy qildirildi deganda, taraqqiy qildirildi degan gapga men toza qo'shilmayman, chunki kommunistik ideyadagi davlatlar adabiyot san'at yoki bo'libmi san'at, bo'libmi performance art deb sahna san'atini bular ko'znak qiladi boshqalarga, bunda
köz tutish uchun taraqqiy qildirdi-da. Shuning uchun qarsangiz, masalan, Teşvikat rolünü oynaydı da. tashviqot rolini o'ynaydi, ha. Qarsangiz hamda, masalan, Xitoyninki hozir masalan, cho'ng tipdagi san'at asarlariga qarsangiz, nurg'un odam tang o'ynaydi, o'xshash harakatlarni qildi, shunchalik harbiy tuzumdagidek shundoq bir xil hayvi bilanda. Bu faqat shu davlatninki muskullarini ko'rsatayotganlikda amaliyotda. U haqiqiy san'at bo'lamdi, u meningcha u siz qaraysiz, bir qatim ko'rsiz, shuning bilan o'tib ketasiz, unutib qolasiz-da. Siz uni qayta-qayta berib, ya'ni uni o'ng tarafdan qarab, so'l tarafdan qarab, ustidan qarab, ostidan qarab, bir xil uni boshqa turib, tushunishni xohlab, uni necha yillarcha vaqtingizni sarf qilib, uni o'rganadigan san'at asari emas ularchu. Meningcha kommunistik idealistik davlatlar bakrak taraqqiy qiladigan narsalar ularga tashviqotga lozim bo'lgan narsalarni taraqqiy qildirdi, ammo rasmiy odamlarning ichki dunyosini ifodalaydigan san'at turlarini ular taraqqiy qildirganga ular hech qanday ahamiyat bermaydi. Undaq narsalarni masalan g'arb davlatlarida hamda balkim demokratiyaga bakrak qiziqadigan davlatlarda chunki kishilarga ozroq bo'shliq bo'lganlik uchun uni hukumat tarafdan zo'rlab turib emas, odamlar o'zlari ichidan chiqib turib u tarafdan izlandi. Bu komünizm, sosyalizm, yoki kapitalizm, yoki mesela teokratizm, mesela yoki mesela nima deymiz, anarxizm, her qanday izmla, siyasi tüzüm şeklini algan izmla, hemmisi ideologiya hemde, asası ideologiya olanınki. Şundaqla ideologiya tarixdən bu yan, insaniyet tarixindən bu yan her zaman sənətə qarşı durub gələn. Yəni sənətin mahiyyəti qarşı durub gələn. Biz sözləşib atqan hazırki şu mahiyyətiga, yəni yoxluqni, cimcitlikni, qarangılıqni, ruhni, haqiqi insanın ruhini, ula yasab qoyğan ruh emas, atalmış ruhla, haqiqi ruhini muşni ifadələşkə bütün ideologiya qarşı durdu. Hər qandaq ideologiya. Çünki bu ruh ulanın ideologiyasını yıqıtıdı, veyran qılıdı. Ulanın ideologiyasına boysunanmaydı bundaq ruh. Şuna biz usulladımı bedeninin muşundaq isyankar hareketlerden ruhunun isyankarlığını görmüz o mesela. Şunda mı? Şundaqken bu ideologiyalar onu kabul kılanmaydı. Şunun okşaş, ula emdi bir nim deyimiz skolar ideologiya desek, onun yanında dini ideologiyalar var. Bu ideologiya, bulam ideologiya. Meyli o qaysı din buluşudan qat'i nazar. Mesela Hristiyan'da ne olsun, Yahudi'de ne olsun, İslam'da ne olsun veya ki başka samavi bomboğan dinler olsun, ulam ideologiya. Şunda boğanda ideologiya her xil şekilleri bilen, iki kutubu bilen, birbiri karşı iki kutubu bilen oxşaşla yine sanatning mahiyetiga hücum qiladi bular. Şuna bu yerda xuddi nim deymiz, Araplarning bir maqoli var. Men bilan tağamning bolasi ikkimiz düşmanlashsakmi, lekin yot birsiga birlashib hujum qilamiz deydigan. Demak, bu ikki xil ideologiya, diniy va scholar, ilmiy, ya nima desak mayli, scholar. Mush ikki ideologiya bir-birisiga qarshi urushayotganda, agar san'atni ko'rib qolsa, ruhni ko'rib qolsa, haqiqiy ruhni insonning, bu ikkisi birlashib hujum qiladi endi. Mushunday ahvol ostida biz musulmon xalq, Uyg'urlar musulmon xalq. Demak, bizning musulmon xalq sifatimiz yine bir tarafdan bizning mushu islom dini ideologiyasi ekanligimizni bildirdi hamda. Mayli biz qabul qilayli qilmayli, xohlayli xohlamayli. Hamda shunda bo'lgan vaqtida Uyg'urlarning bo'libmi dindor Uyg'urlarningki umuman mushu
usulga, naqşıga, muzikaga, san'atga bo'lgan passiv qarashi sizningcha mushuningdan kelamdi? Bunun hamda mening bu jihatdan hamda javob berishga saviyarim toza yetmasligi mumkin, chunki hamda biz ras musulmon xalqi, ammo bizda sanat hamda tarixdan buyon biz islom dinini qabul qilg'ili necha 10 asrni oshdi. Hamda tarixdan buyon sanatni aytib kuchlangan vaqtlarimiz bo'lgan musulmon turibchi. Meningcha bu bir-biriga qarshi tanasib keladigan gaplar emas. Ammo hozirgi bizdagi hamda islom diniga kirgan bakrak islom dinini bakrak shu tarafdan turib dunyo qarshi shu tarafdan menayotgan kishilarning islom dini balkim bizning ota bo'ldirimiz aytgan qilgan islom diniga o'xshamasligi mumkin deb qarayman. Chunki biz qabul qilgan islom dini, biz yashagan masalan shu 10 asrning yashagan islom dinimiz aslimizni yo'qotmagan asosda meningcha ashadagi bo'lgan butun tarixiy DNA'larimizning hammasini o'z ichiga qabul qilgan asosda shunday qilib bir shakllangan o'zimizga xos bir xil islom dini ekan to'qindi. Shu 100 yilning oldigacha yoki shu bir necha 20-30 yilning oldigacha qarsak balkim. Undan keyingi islom dini rasmiy qanday ideologiyalik islom dini biz abay degandek rasmiy qanday sal politikalik islom dini bakrak kuchlanib shu jihatdan hamda ularning ovoz yamaroq chiqadigan islom degan shundoq bo'ldi deb bizga orqali bisim qildigan burunqi bizning ota bo'ldirimiz islom e'tiqod qilgan islom dini emas taraf deb qarab bizni ashunga ishonishga da'vat qildigan yoki ashunga zo'laydigan shundoq bir kayfiyat bor hozir hamda. Hamda bu yangicha islom dinininki shakllangan bu politikalik islom dinining shakllanganiga uzun bo'lmaganda bir hamda butun dunyo miqyosida hamda arab davlatlarida shakllangani bir asr bo'lgandan aytdi. Bu hamda buning nurg'un sabablari bor. Masalan, mustamlikacha Angliya, uchi-buchma Yevropa davlatlarining mustamlikasiga qarshi ba'zi ishki qo'zg'olonlar yoki ideologiyalar, ba'zi haqchiliklarga bo'lgan bir xil qarshi nimalar tufaylidan bularning ba'zi bir qismlari shunday shakllangan bo'lishi mumkin-da. Hamda undan keyin u o'zgarib shakli o'zgarib odamlarningki uningga politikalik islomga bakrak qiziqishi uning aqsi odamning ko'payib o'lishi bilan u islom dinininki kuchini kuchayib oldingi masalan bir insoniylik islom dinininki o'rni yoki biz ota bo'ldirimiz e'tiqod qilib kelgan islom dinining o'rnini politikalik islom dinini egayotgan bo'lishi mumkin deb qarayman. Hamda bu odamlarning o'zlarining tanlashi ham mening uni bunday degan hech qanday huquqim yo'q-da. Men hech qachon bu narsa demayman. Ammo bu bizningki san'atimiz, bizningki muzikamiz, bizning usulimiz yoki bizningki o'zimizni ifodalash usulimiz-da bu narsa. O'zimizni ifodalash usullarimizga bo'lgan bir xil boshqacha qarshi yoki yaklashi, uning o'chmanlik bilan qarashi meningcha bir azobni qish deb qarayman. Chunki biz haqiqatan she'riyat orqali, muzik orqali, usul orqali o'zimizni sahnadagi emas, o'zimiz shundoq ifodalab kelgan haqimiz. Mening o'rganib tadqiq qilib tushunganim bo'yicha bu omillar biz uchun bak muhim omillar bo'lgan-ki, bizning kimligimizning nihoyat muhim bir qismlarining birisi bo'lgan-ki bular. Bu orqali biz nurg'un dunyoda xil odamlar yaratamagan boyliqlarni yaratib ekanmiz-da bu orqali. Insonning ma'naviy boyliqlarini. Bu ma'naviy boyliqlarimizni diniy jihatdan qarib qo'yish yoki bularni o'chmanlik bilan qarash yoki bu narsalarni tushirish yoki bu narsalarga bu narsani siqib bizning madaniyatimizdan, ingimizdan yoki vujudimizni siqib chiqarayotman deb ashunga urinish bunday bir ichinishli ish. Mau savolga bir javob berasizmi? Ta'tirsini so'rasak, ekspluatatsiyaga qarshi xalq o'zining qarshiligini ifodalash uchun adabiyot, san'at orqali ifodalash uchun tirishqanlik uchun
Shunda xalq orasida bakrak rivoj topganmi? To'xtab turing, bir o'qiyman savolingizni. Ekspluatatsiyaga qarshi xalq o'zining qarshiligini ifodalash uchun adabiyot san'at mutlaq deb tegil bo'lmaydi, chunki san'atnimi undaq san'atning rivojlanishi yoki bo'lmasa san'at ijodiyat yo'llariningki shakllanishini, masalan, avg'allik uchun B yoki bo'lmasa birga birini qo'shib 2 deb mundaq qilqandak undaq formulanishi sog'il bo'lmaydi deb qarayman men. Chunki masalan ijodiyat yo'li har xil variant bo'lish kerak. Har xil narsani ifodalashni bilish kerak. Hamda faqatla ekspluatatsiyaga qarshi san'at ijod qiladigan xalq bo'lib qolsak, u chaqda yana bir masala bor-ku bu yerda. U boshqa narsalar-ku, masalan. Boshqa narsalarni ifodalayolmaydigan xalq bo'lib qolsak, umi bir bizda san'atning bir bak taraqqiy qilib ketganligining nimasi emas-ku. Namoyandasi emas. Chunki ijodkor degan erkin bo'lish kerak. Ijodkor degan yo'q narsani boqila olish kerak. Yo'q degan cheksiz bo'ldi deyishdi qo'y. U faqat ekspluatatsiyada to'xtab qolmaydi, yoki bo'lmasa kommunizmda to'xtab qolmaydi, yoki bo'lmasa kapitalizm yoki bo'lmasa qandaqdir bir jang bilan ham to'xtab qolmaydi. U to'xtamaslik kerak. Bir narsaning qilibning ichiga kirmaslik kerak. U davomlashib turish kerak. Ashtaq bo'lganda u bir tirik narsaga aylanadi. Tirik narsa bo'lgan bo'ldi. Ammo birli narsa, birli qilibning ichida bo'lsa, u o'lik narsa endi. O'lib qolgan, jonsiz bir narsa. U faqat bu narsani, bu temini u ijodkor emas, o'rindag'uchi. Bundan qaytilg'uchida. Sizniki biraz burun şu siyasi İslam to'g'risida bo'lib bizniki Uyg'urlarda barliqqa kelgan. Albatta bu bizning Uyg'urlardan boshlangan emas. Bu dunyoda siz eskartib o'tgandek bir asr burun. Bu taxminan Misrda boshlangan. Şu qarindosh musulmonlar hareketi edi. Şundan başlangan şu 19-20 asırning başlarida bo'ldi bu endi. Shundan keyin taraqqiy qilib bu siyosiy islom bugungi kunimizga kelib hatto shu islom davlatida ifodalandi endi. Undan burun Al-Qoida hareketida. Bu albatta Uyg'urlarningki diniy siz eskartib o'tgan normal demdik. O'ttiridagi ma'u diniy e'tiqodiga, islom diniy e'tiqodiga g'oyat zo'r ta'sir ko'rsatdi endi. Bugungi kunimizda, mush hozirgi zamonimizda endi. Bu meningcha shu bizning milliy ozodlik harakatimizning oldi keyinlaridami ko'rilishga boshlagan deyalaymiz. Chunki bizningki milliy ozodlik harakatimizni masalan İslam Partisi deb ataganlikning o'zimi mushning bir alomatlari endi. Demak, bu siz degandek bizningki normal, o'ttirhal islomiyatimizga xilof biz undaq emas to'q burun deb eskartib o'tdingiz, lekin bu yerda mening kallamga bir savol keladi endi. U nima desa men bak uzoqqa ketmay, masalan 18 asrlarda, 18 asrning o'ttirlarida deyli, masalan Shoh Mashrab bizning shoirimiz. Shoh Mashrab masalan shu islom hokimiyati tarafidan darg'a isilgan endi. Undaq bo'lsa bizning bu shoirimizni, hamda bu Mashrab ijodchan shoirimiz bizniki haqiqatan Uyg'urning yo'qligini, jimjitligini, Uyg'urninki qorong'uligini, Uyg'urning ruhini Uyg'urga eslatgan birdan-bir shoirlarimizning biri endi. Nayt az barmoq bilan sanig'ili bo'lgan shoirlarimizning biri. Shundaq turuqliq
bizningki Uyg'urlarning diniy hakimiyeti ujuqtu dendi bu şahar. Tenidin juda qildi dendi. Yoki jinidin juda qildi. Nim desek deyli. Şunda bo'lgan vaqtida endi bu hakimiyetni nim deymiz? Bu hakimiyetni bizningki Uyg'urlarningki siyosiy islomdan burunqi o'tirhal normal hakimiyetimitti yoki bo'lmasa buningdan ancha farqlanib ketmadi. Bir gapni ishlatyapsiz. Hokimiyeti deb. Bu hokimiyet degan odamlar, hokimiyatning ustiga chiqqan odamlar, huquq tutuq odamlarda. Huquq bo'lish kerak. Bu butunlay politika hamda. Balkim biz hozir deyishayotgan politik islomga ba'zi jihatlardan o'xshamasligi mumkin. Lekin bu yerda baribir bularda bir siyosiylik bor bu yerda. Endi Shah Mashrab degan kishi bu odam o'zi shu huquqqa, hokimiyatga qarshi odamda. U odam qanday deymiz? Amaliyotda yo'qlikning cheksiz ekanligini ash odam balkim his qilgan odam bo'lishi mumkin-da. Qanchalik darajada cheksiz ekanligini. Bizlar hamda balkim cheksiz degan narsa balkim shunday bo'ladi deb kichikina his qilgan bo'lsak, u odam haqiqiy ba'zi narsalarning yurigining cheksizligini his qilgan odamlar bo'lishi mumkin-da. Endi cheksizlikning qanday bo'lganligini his qilib qolgan odamlar meningcha qanday bo'ldi deb qarayman desangiz. U odamlar o'zining qanchalik kichik ekanligini bildigan odamlarda masalan. Qanchalik chekitdak ekanligini his qila olgan odamlarda. Biz nurg'un odamlar his qila olmaydi. Men o'zimni his qila olmayman deb qaramayman, chunki ba'zi vaqtda men ajab odamman deb o'ylab qolishim mumkin. Men xil yo'q odamjimi deb o'ylab qolishim mumkin-da. Lekin shu o'zining yo'q ekanligini shu kechimi kunduz butun hayoti bo'yicha o'zining hech arzimaydigan kichik bir narsa ekanligini his ashni yashay olgan odam meningcha har qanday hokimiyatning dushmani bo'lib qoldi. Chunki odamlarga nisbatan o'zining qanchalik bir qanday deymiz dunyoda mavjud bo'lmasligi kerak ashunday bir imposters odamlar, ashunday bir hokimiyat, ashunday bir qo'lga huquq olgan ashunday bir odamlar ekanligini to'xtamay ashlarga qanday u odam so'zmasin, she'r yozsin, yozmasin, ash odamlarning mavjudligi hokimiyat ustidagi siyosiy odamlarga nisbatan bir tahdid. Shundaqmi? Meningcha u yerda u vaqtdagi Shah Mashrabning u odamlarni bu dunyoni yo'q qilgan hokimiyat, u siyosatlar balki siyosiy islom biz deyishayotgan siyosiy islomlar bilan farqli bo'lishi mumkin, ammo yana bir yerlarni surishtirib kelsangiz, hokimiyat, huquq, o'zini men boshliq deb o'ylab olgan, masalan, bak oddiylashtirib desak, o'zini boshliq deb qaraydigan yoki o'zining qandaqdir bir o'rni bor yoki o'zining qandaqdir bir huquqi bor yoki o'zining qandaqdir bir kuchi bor yoki boshqalarga nisbatan ularni kontrol qiladigan nimasi bor deb o'ylaydigan bunday kishilar uchun Shah Mashrabdagi kishilarning aytib bir cho'ng tahdid qo'rqudi ulardan deb qarayman. Shu qo'rqqanlikda u. Sizlar davom ettiring. Ben cho'nqirlab ketib qolmaylik. Chunki men azroq kichkina masterlikni o'qish jarayonida shu bizdagi tasavvuflik yoki sufizm to'g'riliq azroq o'zim tadqiqot etib borgan emasman shunga. Ba'zi narsalarni his qilganim bo'yicha da'vatim xato bo'lib qolsa tuzatasiz. Sizlar pek muhim bir gapni dedingiz so'zlaringizda. U bo'lsa masalan san'atkorning hokimiyatning har qanday shakllariga qarshi turadiganligi. Buni eskartdingiz. Bu haqiqatan shunday. San'atkor u san'atga bo'lgan sodiqligidan biz yuqorida eskartgan shu ruhga bo'lgan, shu o'zining milliy ruhiga bo'lgan, endi Mashrabni Uyg'ur desak, o'zining milliy ruhiga bo'lgan sodiqligidan har qanday hokimiyat shakllariga qarshi turdi endi. U qarshi turmasimi, uning shu ruhi qarshi turib qoladi endi uningga.
Endi bu yerdeki bir mesele nima desa, siz muşu hakimiyetni asasen siz siyasi şekilde süpetlediniz. Lekin meşrepni qatl qilgan, meşrepni darga asqan hakimiyet asli o siyasi hakimiyet emas, ideologiyalik hakimiyet. İdeologiya hakimiyeti. Çünkü İdeologiya meşrep hech qanday bir siyasi partining ayni vaqtida yoki bir siyasi guruhning yoki bir siyasi tarafning hatto bir siyasi ideologiyaning egisi emas. U uning azaldan qarshi hamda u faqat Uyg'urning milliy ruhini, Uyg'urning o'chmas shalliq milliy ruhini qo'g'dab kelayotgan odam hamda. Bu shunday bir odam ideologiya, ya'ni Uyg'urning milliy ideologiyasi, diniy ideologiyasining qurboni bo'lyapti. Shunda bo'lgan vaqtida biz endi bu ikkisining oldida tamtirab qolamiz, tingirqab qolamiz. Chunki bu yoqqa qarasak, Uyg'urningki milliy ruhi tarixdan buyon, qadimdan buyon davomlashib kelayotgan, ham siz biz izlagan, ishlarni chekib izlagan, shu ruh shu. Yeni bir tarafga qarasak, Uyg'urningki eni ideologiyalik eni, siyosiy eni, nim bo'lishidan qat'iy nazar eni turgan endi. Shuning bilan bu ikki ongning, bu ikki Uyg'urning nassi o'tirsida tamtirab qolamiz. Birlik akilanmaymiz bu ikkini endi. Meningcha bugungi Uyg'urlarimiz bizningki Uyg'urlarimizla emas, butkul Uyg'ur millati. Meningcha mushu tamtirashda deb o'ylayman. Mushu tamtirashda. Şuna endi mushu meselede sohbetimizning xotimasi sifatida siz mushu krizisni, Uyg'ur millatining mushu krizisni, Uyg'ur millatining mushu zulmati, bizda vatgan qarang'uliq emas bu zulmat endi, bu jaholat. Mushu jaholatini qanday tasvirlaysiz ve mushu jaholatdan chiqishning yo'llarini qanday qaraysiz bir san'atkor bo'lish sifatingiz bilan? Benim pek çok savol bo'lib ketdi manga nisbatan. Endi nihoyat oddiylashtirib aytsak, abay sizga degan masalan diasporada qizlarga qizil ko'ylaklarni kiygizib sahnaga chiqib sahna usulini o'ynatadi degan gapni men nurg'un yerda deyishni xohlamadim. Chunki siz degandek abayqi shu nimada krizischi mendiki. Chunki men ularga degim keldi, bu amaliyotda haqiqiy Uyg'ur usul emas, azroq ko'zinglarni ichinglar, men haqiqiy Uyg'ur degim kelmadi. Chunki qarsam ashuna qilishni xohlayotdi, ular yaxshi ko'ryapti-da. Lekin u bir xil endi bir ideologiyada ashuni bizning san'atimizda boshqalar ko'rsatyapti. Men uyga kirib, uning ichiga kirishni xohlamadim yoki o'zimni sal chatga tatdim. Lekin menda ashtaq bir to'qinish bo'ldi. Masalan, sen zodi masalan haqiqiy Uyg'ur ruhini ifodalashni xohlamasa, yoki bo'lmasa mush ideologiya tarafdan ketyapsimi ko'zingni yumg'in kelyaptamdi. U bir narsaga uning ichiga kirish. Endi men çünkü onun için kırsınız, Şah Meşrep'nin takdiri sizden takdiriniz bu oluşu mümkün. Şu. Endi shu deb ketay. Shah Meşrepga o'zim silishtirganim emas. Lekin meningcha buningga bu krizisni hal qilish yo'llari qanday desa, mening o'ylig'im nurg'un o'rganish yo'llarini boshqalarga tavsiya qilish kerak. Boshqalarga meningcha Uyg'urlar andaq deb xafa bo'lgandan ko'ra, masalan, qanday qilsak birga ilgariya olamiz. Qanday qilgan vaqtida mushu krizisningki yo'lini topa olamiz. Kelinglar, birlikda o'ylashaylik, qaysi yo'llar bizga muvofiq keldi. Chunki men tanlagan yo'l sizga muvofiq kelmasligi mumkin. Yoki bo'lmasa butun umumiy jihatdan butun Uyg'ur xalqiga u birli yo'l bo'lmasligi mumkin. Masalan, 1000 xil, million xil yo'llar bo'lishi mumkin-da. Ashta bo'lishi kerak. Chunki biz bir o'zimizni bir hayotiy kuchimiz bor, texchi hayot yashayotgan bir millat. Biz bir
hayat gücümüz urgup deşiyotgan, ölüp kalmagan bir millet dep qarasak, bizde milyonlagan bu krizisni hal qildigan amallar buluş gerek. Eğer milyonlagan yollar aşnanga bir amal bolmasa, biz yo'qolib ketamiz. Aştaq milyonlagan yollarning bo'lishig'a yo'l qo'yishimiz kerak ekan birisi. Aş o'xshamaydigan yo'llar orqali kishilarningki mushu madaniyatimizni, millatimizni, san'atimizni davomli bunday qilib ilashtirib, aralashtirib, mashina qilib hayotiy kuchga ichida bunday qilib qonning to'xtab qolmay, yurakning so'qishi uchun qon degan to'xtamay aylanish kerak emasmi? Aştaq aylanishiga yo'l qo'yishimiz kerak. U ash qonning aylanishi uchun nurg'un qon tomirlari bo'lishi kerak-da, ashunga o'xshash uchun. Menimcha yo'l shu, aştaq deb qarayman, o'liqi. Bununğa men amdi yana qandaq desangiz, o'liqi qilib qisilib, erkinlikni bo'g'ib, sen ma yo'lda mangsan deb bisim qilish emas. Kishilarga erkinlik bo'lish kerak. Erkin his qila oladigan o'zining millatini, o'zining madaniyatini, o'zining san'atini erkin, individuallik tarafdan turib, mening san'atim degan mundaq bo'lgan, men buni mundaq tushansam bo'ldi ekan yoki men buni bundaq ifodalasam bo'ldi ekan deb har bir kishi ayrim o'ylashga yo'l qo'yishimiz kerak. Cho'qim sen bir kollektiv nimadan turib yoki bo'lmasa bir guruhi sifatida yoki bo'lmasa masalan Uyg'urlar 20 million Uyg'ur bo'lsa, 20 million Uyg'ur o'xshash bir xil o'ylaysan deb turib olsak, hammamiz uddul berib yodini o'zimizni atqanlik bo'ldi-ku. Meningcha shu har bir kallining, har bir vujudning, har bir masalan nashta deymiz hamda so'pizimda masalan o'ttirdik haqiqat atrofidik simandaq nima deydi atrofidik cho'g'lar haqiqatga yetadigan har bir insonning kishi beshig'i birdan yo'li bo'ldi-da. Ash kishi beshig'i birdan yo'l bo'lish kerak deb qarayman men. Hamda uningga ba'zi odamlarning yo'llari balkim sizning boshqacha yo'llarni izlab tepishingizga bir ilhom bo'lishi mumkin. Shuning uchun mening yo'lim o'zimga, o'zim yaratgan asarlarim o'zimning yo'lim. Mening boshqalarga masalan sunayotgan asarlarim mening yo'lim, ashunga men o'zim qanday qarayman. Bu orqali men yenimdagi bir odamga ilhom berishim yoki ularning o'zining yo'lini izlab beqishiga ularga da'vat bo'lishim mumkin. Meningcha hammamiz shunday qila olsak, mening yo'lim, lekin mening yo'limda menishing shart emas. Sen o'zingning yo'l to'g'ri o'ylash baqsang bo'ldi ekan deb ularga kelatang bil o'ylashayli deyalsak, meningcha abay siz so'ragan bu krizisga balkim yo'l topa olishimiz mumkin deb o'ylayman. Sizning rahmat sizga ko'p rahmat, ko'pdan ko'p rahmat va ko'rarmanlar tarafidan vakolatdan rahmat deyman. Sizning bu so'zlaringizdan men bundaq bir narsani o'ylab qoldim. Mush izlash yo'llari siz bizga ko'rsatib bizga tavsiya qilayotgan va bizni o'ylashga undayotgan mush yo'llardan bu yo'llarning konkret real bir nimasini biz yuqorida so'zlashgan san'atga bo'lgan qarashimiz deb beralaydigandek-ku. Kim aniqlab beralaydigandek. Masalan, ovozlardan kelaylik, masalan, muzikadan kelib, masalan, bir ovoz yeni bir ovozga o'xshamaydi. Mundaq chiqib aytgan vaqtida dunyodagi barliq ovozlar hech buning, ya'ni bir-biriga faqat o'xshamaydi. Mushu o'xshamaslik shu ovozningki o'zgachiligini bildirdi endi. O'zgachiligini bildirdi. Shundaqla mushu ovozlar xilma-xil, mushu har xil bir-biriga o'xshamaydigan o'zgacha ovozlar nima birlashtirib turdi? Chunki biz hozir chiqish yo'li degan vaqtimizda yana shu ovozlarning birligini o'ylaymiz endi. Chunki birlashmasa ham ixtiloflashadi bu ovozlar endi. Unda bo'lsa nima birlashtirdi buni? Degan vaqtida san'at bizga bu javobni beribdi. Bo'libmi muzika beribdi. Nima deb beribdi desa, butun sen anglagan ovozlar dunyodagi bütün sen anlagan ovozlarning hammasi o'zgacha bo'lamdi, farqli bo'lamdi va shundoq bo'lish kerak albatta, chunki ovoz bo'lgandan. Lekin ularning hammasini shu ovozlarning ovozsizligi
bo'lgan jimjitlik birlashtirib turdi desak, undaqda jimjitlik degan mushu Uyg'urning ruhi, yoki yo'qlik degan mushu Uyg'urning ruhi, yoki mushu qarong'ulik degan Uyg'urning ruhi barliqlarni, barliq ovozlarni, barliq ixtilof, o'zguchiliklarni birlashtiradigan bir birlik kuchi. Mushu kuchni Qur'ondami Alloh deb atagan. Chunki Alloh bütün yaralmalarni, bütün maxluqlarni Allah degan mushu cho'qing'ichi birlashtirib turdi. Shunga o'xshash, agar jimjitlikni biz cho'qing'ichimiz, chunki u Allohning sifati jimjitlik degan. Anadan keyin yo'qlikni biz cho'qing'ichimiz, u mu Allohning sifati. Shundaqla biz yo'qlikni qarong'ulikni cho'qing'ichimiz desak, u mu Allohning sifati. Demak, mushuni hatto bizning klass qadimgi Uyg'ur ijodkorlarimizmi shunda deb ekan. Mushu Uyg'urning ruhi deb. Undaq bo'lsa, mushu bizni birlashtirsin. Shunda bo'lganda har qanday ovoz oxirida men ovoz bo'lsammi, o'zguchi bo'lsammi, lekin meningki taqdirim meni birlashtirdig'ini yana ovozsizlik. Ya'ni mening yo'qliqim. Degan mushuna yerga kelsak, meningcha mushu eng dog'dam, eng shalliq, shundaqla ruhimizga eng mos keladigan milliy ruhimizga, shundaqla diniy e'tiqodimizga mos keladigan bir birlik bo'la olamdi sizcha? Savollaringiz yomon cho'ng. Menimcha, masalan, yo'qlik bo'lish yoki bo'lmasa jimjitlik bo'lish yoki bo'lmasa qarong'ulik bo'lish, bularning hammasi biz abay deyishganga o'xshash. Buningdan Hasan O'sama chiqishi mumkin, buningdan nurlar chiqishi mumkin, buningda har xil nihoyat cho'ng bir imkoniyat bor-da. Bu yo'qlik bo'lganlik bilan ham yo'qolib ketish emas. Jimjitlik bo'lganlik bilan ham jimjitlik emasda. Bularning hammasi shu portlab chiqish, boshqa narsalarning bizning portlab chiqishiga bir nihoyat bir mustahkam bir yo'l bo'ldi. Agar undaq yana bora olsak, bu nihoyat cho'ng bir ish bo'ldi menimcha. Bo'lib faqat Uyg'urlar uchun emas, bir insoniyat uchun nihoyat bir nihoyat bir qandaq deymiz, nihoyat bir cho'ng bir manzilda bu ashiyaga berishning o'zi. Siz o'zingiz shu ishlarni chekib o'tibdikansiz-ku, masalan. Masalan, uni tirishib beqish kerak deb qarayman men. Men izlanguchi, men o'rganguchi mangu deb qarayman. Menimcha, uni nishon qila olsak, menimcha nishon qancha cho'ng bo'lsa, u shuncha yaxshi, chunki bizni jaraqroq, chunki uni baramay qolsakmi, ammo sal jaraqroq menga olishimiz uchun bir turtki bo'la oladi-da. Menimcha savollingizga shunday javob berib turay hozircha. Sizga ko'p rahmat, muqaddas. Ko'pdan ko'p rahmat. Sizningki mushu san'atga bo'lgan qarashingizdan meningcha biz ko'rarmanlar, barliq Uyg'urlar o'zimiz o'ylanayotgan, o'zimiz izlayotgan nijotligimizni tepishga cho'ng turtki bo'ladi deb o'ylayman. Shunga sizningki bizning bu programmamizga kelib qatnashib, mush qarashlaringizni biz bilan o'rtoqlashib, bizni mush yerga akaganingiz uchun sizga ko'p rahmat. Shundaqla hurmatli ko'rarmanlar, sizlarga ko'p rahmat biz bilan birga bo'lib berganligingizga. Kelarki programmamizda qayta ko'rishgacha sog' salomat bo'linglar. Sizlarni Allohga topshirdim. Xayr.